Assalomu alaykum, radnoylar qalaysizlar, bormisizlar? Sizlarni hammada charchashlar yo'qmi? Ko'pchilik so'rayotgan akalar, video tayyorlab ber deganlarga videoni tayyor qilib qo'ydik. Har kuni daromad qiladigan va har kuni nechta o'yin bo'lsa, mana shular hammasidan yutuq chiqadigan qilib chotki qilib qilib qo'ydik. Mana mana shunda ham chiqadi, mana shunda ham chiqadi. Mana shunda ham chiqadi. Hammasida yutuq chiqadi. Bemalol mana Melbet, Xbet 100 deb yozsalar, bizda Telegram kanal chiqadi. Telegram kanaldan biz bilan bog'lanishlaring mumkin. Guruhga qo'shib qo'yaman. U pullik, arzimagan pullik qilib qo'ydik. Sababi pul bepul qilsak, hammaga tarqab ketadi, u narsani qadri qolmaydi. Pulli masalasida mashinnik unday bunday deb o'ylashlaring mumkin. Men juda ko'pchilik bilan pul bilan muomala qilganman. Shu vaqtgacha hech kimni bir cho'rniga ham tiqmaganman. Hech kim kerak bo'lsa, nomerim kerak bo'lsa, manzilimgacha beraman. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. U demo shotda o'ynayotganlar anaqa qiladi. Endi bu pullik qilganimiz sababi, akalar. Pullik qilganimiz sababi, men sizlarga bitta narsa tushuntiraman hozir. Xohlovchilarga o'zi so'raganlar bor, bir 20 ta odam so'ragan, ular tanishadi, men bilishadi, tanishadi. Qolganlar mabodo olmoqchi bo'lsa, shular uchun tavsiya qilib aytib qo'yibman. Mana shu hammasida yutuq chiqadi, 100% chiqadi. Bu hali chiqmay qoldi, bo'lmay qoldi degan narsa emas. Protsesslardan toqat kerak. Har kuni stavka qilishlaringiz kerak. 1000 ta o'yin chiqmaydimi bir kunda? 1000 tadan ham stavkalaring o'tadi. Men javob beraman 100%. Shunaqa strategiya topib qo'ydim. Bemalol o'zi oldindan bor edi. O'zim ozgina pullarim qolsa, shularni ko'tarib yurardim o'shlar qilib. Prosta vaqt kerak. Unga shu kuniga bitta odam zaynat bo'lib tikib turish kerak unga. O'shlarga narsalar akalar, bemalol yozib, murojaat qilib gaplashishlaring mumkin. Xo'p, mana shunda 4-chi raundda bo'lish chiqadi akalar. 5 million tikam. 5 million 269 3 19. Akalar. Shunaqa gaplar, короче. Bu narsa qolsin. Aka, bizdan tikaylik, короче, bunday. Mana qilgan stavkalarimiz turibdi shunda. 2-chi raund fartali tabib, 3-chi raund bezvayna bo'lib. Bizdan pul daromad qilaylik deganlar javob beraman. Men xohlasa har bir stavkada yutuq chiqadi. U kupon emas, u bu allaqa narsa emas. Bu bir xilda sistemada bu aylanib turadi. Iloji yo'q, yutuq beradi sizga. Shunchalik majbur emas. Kirib Telegramga yozinglar. Shunaqa narsalar 15 kun davomida tushunmaganga 15 kun davomida 3 kishi tushuntirib, hamma narsani chotki qilib, o'rgatib qo'yamiz. Tushungan odam bir martada tushunib bo'ldi deydi, o'zi stavka qilishni boshlaydi. Tushunmagan odam, men tushunmayapman, unday degan odamga ham postoyanni aloqada odam turadi, yozib, bunaqa narsa deb tushuntiriladi. Shunaqa gaplar do'stlar. Bomba yangilik. Uni hali ko'rib turing, shu paytgacha yurganamiz deysizlar. Naqa imkoniyat bo'lmaydi. Bu do'stlar, davay bosamiz. U kerak emas. U siz har kuni kupon lekin plyusdan ham arzon narsa. Prosta sizga ertaga rahmat deb odamlarga berganman. Shunaqa narsalar bo'lganki, arzimagan pulga berganimda ular stavka qilishib, normal pul qilishib, mana shu 10 million emas, mana shu 7 million, 8 million tashlagan bolalar ko'rganmanda xursandligini. Aka, arzimagan pulga beradi shu narsani. Ana sizga 8 million deb tashlaganlar ko'rganman. Xursandchiligidan. Mana do'stlar. Bir talet bilan 60 million bo'ldi. Vallohi shunaqa gaplar. Biz demo shot bas, anaqa emas bizda. Bizda haqiqiy shot. Keyin bu narsa o'rganib, shundan daromad qilishga uchun odatlanib qolgan insonlar uchun sal yordam berish maqsad bizda. Uchun tezda pulni
Bular bo'lmas narsa ekan, sizni aldab yurib sotib olishmas. Men spot qilib beraman, takazatsiz va qilib beraman. Har bitta o'yindan pul yutayotganingizni ko'rsatib ham beraman. NBA mablag'iga bosaverasizlar ekan. Shunaqa narsa. Bo'lar. Sog' bo'linglar, xabarlashamiz. Bemalol totinmasdan yozinglar. Yangiliklar juda ko'p. Men ha deb ana qilib gapirmay, juda ko'p. Bu YouTube'da boshqa joyda ta'zi video ham ko'rmay qo'yasizlar. Men shu narsani beraman. O'zlaring mustaqil haqiqiy pul yutish nimaligini tushunib yetasizlar. Omon bo'lasizlar. Sizlar bilan bizning kanal like bosinglar, bittadan qiziqishga nima bo'lar ekan.